o'zbekiston ichki ishlar vazirligining inson huquqlarini himoya qilish va yuridik ta'minlash boshqarmasi boshlig'i ilhom turg'unovning mahalliy matbuotda keltirayotgan so'zlariga ko'ra yangi yil bayrami arafasida mamlakat bo'ylab tegishli xavfsizlik choralari ko'rilmoqda turg'unovning aytishicha bayram kunlari tinchlik va xavfsizlikni ta'minlash uchun ishlab chiqilgan tadbirlar rejasi amalga oshirilmoqda jumladan kutilmagan vaziyatlarga yo'l qo'ymaslikka qaratilgan maxsus reydlar uyushtirilayotganini bildirgan mulozim mahalla va korxonalarda ogohlikka chaqiruvchi tadbirlar uyushtirilayotganini qo'shimcha qildi o'zbekiston bo'ylab keyingi oylarda xavfsizlik choralari kuchaytirilgani xususan toshkent shahri va viloyatida ichki ishlar idoralari kazarma holatiga keltirilgani haqida ozodlik xabar qilgan toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasidagi ozodlik manbasi yangi yil bayrami kunlari shu paytgacha joriy etilgan choralarni yanada kuchaytirish topshirig'i yuqoridan tushirilganini aytadi rejim yanada kuchaytirildi yangi yil kunlari uchun maxsus tezkor guruhlar soni ko'paytirildi har bir tumanda odatda bittadan operativ guruh bo'ladi odatda shuni ikkitaga ko'paytirdik bayram oldidan profilaktika ishlari ham kuchaytirildi har kuni mahallalarga chiqib yig'ilishlar o'tkazilyapti har bir mahallada tuman bo'limlari boshliqlari hokimiyatlar vakillari ishtirokida haftada ikki marta yig'in uyushtirilyapti deydi ichki ishlar boshqarmasi mulozimi uning aytishicha bu suhbatlar paytida diniy ekstremizm va terror terrorchilik holatlari oldini olish masalasiga alohida urg'u berilmoqda bilasiz terrorchilikka qarshi kurash hozir asosiy mavzuga aylangan ishid haqida tushuntirish ishlari olib borilyapti bundan tashqari keyingi paytlarda toshkent bo'yicha yoshlar orasida jinoyatchilik oshib bormoqda bu masalaga ham e'tibor qaratyapmiz deydi ichki ishlar boshqarmasi mulozimi xavfsizlik choralari <laughs> viloyatlarda ham kuchaytirilayotgani to'g'risida ozodlikka xabar kelmoqda juma kuni whatsapp orqali kelgan xabarda jizzaxda soat yigirma birdan keyin ko'chada yurish taqiqlandi archa oldida oddiy xalqdan militsiya xodimlari ko'proq deyiladi bundan tashqari viloyatlarda davlat muassasalari xodimlaridan bayram kunlari tungi navbat tashkil etish talab qilinyapti qashqadaryo viloyatida ta'lim muassasalari rahbariyatidan bu haqda tilxat olinmoqda ozodlikning telegram mushtarilari jo'natgan tilxat nusxasiga ko'ra rahbarlar yangi yil shtabini tuzaman va ikki ming o'n beshinchi yil o'ttizinchi o'ttiz birinchi dekabr kunlari hamda yangi yil bayrami arafasida ikki ming o'n oltinchi yil birinchi ikkinchi yanvar kunlari kechayu kunduz shaxsan o'zim boshchiligimda uzluksiz navbatchilik tashkil etaman degan mazmundagi kafolat xatiga imzo chekishga majburlamoqda o'zbekiston rasmiy idoralari mamlakatdagi xavfsizlik vaziyati xususida bir biriga zid bayonotlarni berayotganini qayd etish joiz shu hafta boshida ichki ishlar vazirligining boshqa bir mulozimi terrorchilikka qarshi kurash boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik o'ktam murodov o'zbekistonliklarni vahimali mish mishlarga uchmaslikka chaqirib mamlakatda vaziyat umumiyatla tinch ekanini alohida ta'kidladi ozodlik bir necha kun avval toshkent xalqaro aeroportida ham xavfsizlik choralari kuchaytirilib islomiy davlat ekstremist guruhiga aloqadorligi ehtimoli bo'lgan shaxslarni aniqlash bilan shug'ullanayotgan igil nazorat guruhlari joriy etilgani haqida xabar qilgan edi